assalomu alaykum efirda studiya 24. so'nggi yillarda mamlakatimizda yo'l harakati xavfsizligi sohasida mavjud muammolarni bartaraf etish xalqaro standartlarga muvofiq yo'l transport infratuzilmasini yaxshilash avtomobil yo'llarini rekonstruksiya qilish va yo'l harakati qulayligi hamda xavfsizligini oshirishga alohida e'tibor qaratilmoqda bugun shular haqida suhbatlashamiz suhbatdoshim ichki ishlar vazirligi jamoat xavfsizligi departamenti yo'l harakati xavfsizligi xizmati axborot xizmati boshlig'i azizxon murodov assalomu alaykum Assalomu alaykum. aka studiyamizni xush ko'rdik rahmat aytish kerakki so'n aynan toshkent shahri eng tez rivojlanayotgan osha markaziy osiyodagi eng tez rivojlanayotgan megapolisga aylanib boryapti hozirgi kunda statistika raqamlarga qaraganda toshkent shahrida o'sha besh millionga yaqin aholi bor ularning uch yarim millioni o'sha doimiy istiqomat qilsa bir yarim millioni bu o'sha kelib ketib istiqomat qiladigan fuqarolar hissasiga to'g'ri keladi bu tabiiyki yo'llarda umuman transport bilan bog'liq muammolarni yuzaga keltirib chiqaryapti buni ko'ryapmiz har kuni 'sha ertalab ishga kelayotgan yoki ishdan qaytayotganda yo'ldagi tirbandliklarni umuman aynan bu borada harakatlar ancha yillar oldin boshlandi aynan hozirgi tirbandliklarni yechish bo'yicha o'sha birinchi navbatda sha jamoat transportini uh, nima deydi rivojlantirish uni o'sha jozibadorligini uh, oshirish borasida va bu borada sha ichki ishlar uh, vazirligi va yo'l xususan yo'l harakati xavfsizligi xizmatiga ham bir qator vazifalar topshirilgan xususan xavfsiz va ravon yo'l umummilliy dasturi qabul qilingan ikki ming yigirma ikkinchi ikki ming yigirma oltinchi yillarga mo'ljallangan keling avvalo mana shu dasturdan boshlaylik suhbatimizni ushbu dastur doirasida nimalar nazarda tutilgan umuman dastur haqida ma'lumot taqdim etsangiz va uning doirasida qilinayotgan ishlar rahmat barchamizga ma'lumki xabarimiz bor mana ikki ming yigirma ikkinchi yilni o'n birinchi fevral kuni davlatimiz rahbari tomonidan aynan yo'l harakati xavfsizligi xizmati sohasi bo'yicha kengaytirilgan tarzda xavfsiz va ravon yo'l dasturi bo'yicha video selektor o'tkazildi ushbu video selektorda hozir yuqorida aytib o'tganingizdek o'sha yo'l infratuzilmalarini takomillashtirish e, sodir bo'layotgan yo'l transport hodisalarini oldini olish bular bo'yicha bu qanday chora tadbirlar amalga oshirish misol uchun mana toshkent shahri nukas shahar viloyat markazlarini raqamlashtirish bo'yicha qanday ishlar amalga oshirilishi e, kerakligi to'g'risida kengaytirilgan tarzda video selektor yig'ilishi o'tkazildi video selektordan keyin prezidentimizni bir qator qarorlari vazirlar mahkamasinin qarorlari qabul qilindi va hozirgina yuqorida aytib o'tilgan prezidentimizning ikki ming yigirma ikkinchi yil o'n ikkinchi iyul kuni ikki ming yigirma ikki ikki ming yigirma oltinchi yillar davomida amalga oshirishi mo'ljallangan xavfsiz va ravon yo'l umummilliy dasturini tasdiqlash to'g'risidagi pq uch yuz o'n oltinchi son qarori qabul qilindi bu qaror tarixiy qaror desak bo'ladi chunki bunaqa qaror hali qabul qilinmagan edi aynan yo'l harakati xavfsizligi sohasida ushbu qarorni ichida işte, beshta ustuvor yo'nalish belgilab berildi ya'ni misol uchun birinchi yo'nalishimiz avtomobil yo'llari infratuzilmasini kompleks takomillashtirish hmm. ikkinchi yo'nalishimiz avtomobil yo'llarida harakatni boshqarish tizimini raqamlashtirish uchinchi yo'nalishimiz mana boya aytdingiz jamoat transportini rivojlantirish va raqamlashtirish yani keyin to'rtinchi <laughs> yo'nalishimiz mana barchamizga ma'lumki aynan o'sha bolalar <laughs> ishtirokidagi yo'l <laughs> transport <laughs> hodisalarini oldini olish bolalarga yo'l <laughs> harakati qoidalarini yoshligidan bolaligidan o'sha maktablardan maktabgacha ta'lim muassasalarida o'qitish tizimini takomillashtirish bo'yicha ham ushbu umumilliy dasturga kiritildi va to'rtinchi yo'nalishda yo'l harakati xavfsizligini ta'minlash bo'yicha targ'ibot tashviqot ishlarini kuchaytirish bolalarga yo'l harakati qoidalarini amaliy o'rgatishni yo'lga qo'yish bandi kiritildi va oxirgi beshinchi bandi haydovchilarni tayyorlash va qayta tayyorlash tizimini takomillashtirish hamda transport vositalarini texnik holati ustidan nazoratni kuchaytirish e, vazifalari ushbu qarorda belgilab berildi mm -hmm. ko'ryapmizki bu kompleks chora tadbirlar mm -hmm. dasturi katta bir dastur mm -hmm. ana endi mana shu dastur doirasida da mana o'sha o'tgan yil boshlangan bo'lsa nima ishlar qilindi va qanday natijalarga erishilyapti uni amaliy natijasini nimalarda ko'rishimiz mumkin mm -hmm. juda judayam to'g'ri savol berdingiz rahmat bu bo'yicha mana hamma narsa misol uchun mablag'ga borib taqalishi aynan misol uchun birinchisi yo'nalishda avtomobil yo'llari infratuzilmasini kompleks takomillashtirish bo'ladigan bo'lsa bu yerda o'sha yo'l yotiq chiziqlarini chizilishi yo'l belgilari svetofor qurilmalarini o'rnatilishi raqamlashtirish tizimlari bo'ladigan bo'lsa hammasiga o'sha pul mablag'lari ajratilish bo'yicha mana shu aynan prezidentimiz qarorida xavfsiz yo'l va xavfsiz piyoda respublika jamg'armasi tashkil etildi va ushbu jamg'armaga o'sha tushgan pullar o'sha yo'l infratuzilmasini takomillashtirish boya yuqorida aytib o'tilgan maktablarda maktabgacha ta'lim muassasalarida mahallalarda yo'l harakati qoidalari sinfxonalari yo'l harakati qoidalari maydonchalarni tashkil etishga ushbu mablag'lar sarflanib kelinmoqda bu yerda o'sha dasturda yigirma ikkidan yigirma oltinchi yilgacha qancha ishlar amalga oshirish keraii belgilab berilgan misol uchun mana agar o'sha to'rtinchi yo'nalishni oladigan bo'lsak birgina misol qoraqalpog'iston respublikasida o'tgan yilda misol uchun oltmish sakkizta bu yilga bir yuz ikkita maktabda sinfxonalar yo'l harakati qoidalari sinfxonasini tashkil etish belgilab berildi o'tgan yili o'sha umumliy dasturda belgilangan vazifalar to'liq hammasi bajarildi bu nafaqat bitta yo'nalishda to'rtta s beshta yo'nalishda ham hammasi bajarildi va hozirgi kunda qolgan yo'nalishlar bo'yicha ham amalga oshirilyapti va mana o'sha to'rtinchi yo'nalishni yana bitta bandida maktabgacha ta'lim muassasalarida yo'l harakati qoidalari maydonchalarini tashkil etish vazifasi belgilangan bu yerda biza o'sha dastur ishlab chiqilib o'sha dastur asosida mana to'qqiz mingga yaqin ikki ming yigirma uchinchi yilda to'qqiz mingga yaqin bog'cha o'zi maktabgacha ta'lim muassasalarida yo'l harakati qoidalari maydonchalari tashkil etib bo'lindi bu yilni oxirigacha qabl olishimiz kerak lekin biza bu narsani amalga oshirib bo'ldik bu nimadan dalolat beryapti o'zi bu hozirgi kunda barchamizga ma'lum o'sha bolalar bilan bog'liq yo'l transport hodisasini oldini olish bolalarga yo'l harakati qoidalari ko'nikmalarini singdirishdan iborat bu hozir mutaxassislar tashkil qilindi mutaxassislar tomonidan bolalarga o'sha yo'l harakati qoidalari o'tib borilyapti va yana bitta misol uchun mana yo'l infratuzilmasini rivojlantirish yo'nalishi bo'yicha ham bizlarda oldinlari maxsus ekspluatatsiya montaj bo'linmalari bor edi bu maxsus ekspluatatsiya montaj bo'linmalari hokimiyatlar qoshida bo'lar edi ya'ni prezidentimizni bir yuz to'qsoninchi sonli qarori asosida uh -huh. maxsus ekspluatatsiya montaj bo'linmalari yo'l harakati xavfsizligi xizmati tizimiga o'tkazildi va butun texnikasi binolari ishchi xizmatchilari bilan birgalikda yo'l harakati xavfsizligi xizmati tizimiga o'tkazildi hozirgi kunda hududiy yo'l harakati xavfsizligi xizmati tomonidan 'shu maxsus ekspluatatsiya montaj bo'linmalari tomonidan juda ko'p bir qator ishlar amalga oshirilyapti mana fuqarolarimiz ham yo'llarda harakatlanayotgan paytda o'zidan ko'rishi mumkin qanchalik o'zgarish bo'lyapti yangi yo'l belgilari yangi svetoforlar yo'l yotiq chiziqlarini chizilishi hammasi amalga oshirib kelinmoqda mana misol agar raqamlarga to'xtalib o'tadigan bo'lsak ushbu dastur doirasida ikki ming yigirma uchinchi yild o'tgan davrida o'n uch ming olti yuz qirq sakkiz dona yangi yo'l belgilari o'rnatildi

albatta aynan mana shu qilinayotgan ishlar amaliy ishlar harakatlar davom etayapti. ko'ryapmiz bundan o'zimiz ham yo'llar sezyapmiz chunki shu zamonaviy svetoforlarni o'rnatilishidan tortib h yo'l chiziq turli xil belgilarni o'rnatilishi lekin uning amaliy natijasini nimalarda ko'ryapmiz buni samarasini hozirgi kunda Yani yo'llarda so'ramoqchi bo'lganim bu tirbandliklarni tartibga solyaptimi yoki yo'l harakati yo'l bilan bog'liq 'sha yo'l transport hodisalarini oldini olyaptimi qanday bir amaliy natijalarni beryapti bu bu amalga oshirilayotgan ishlarnihar bittasi o'zini ijobiy samarasini berib kelmoqda sekin sekinlik bilan sekin astalik bilan amalga oshirilyapti mana misol uchun sodir etilayotgan yo'l transport hodisalari ham mana davlatimiz rahbari yaqinda ham video selektorda aytib o'tdilar misol toshkent shahar nukus shahar viloyat tuman shahar markazlarini harakat tezligini 60 kilometr soatga tushirganimiz va o'sha qoida buzarliklarni qayd etuvchi qurilmalarni o'rnatilgan joylarda yo'l transport hodisalari 30% foizga kamayganligini ham aytib o'tdilar bu ham mana shu qilinayotgan amalga oshirilayotgan ishlarni bir natijasini shundan ham ko'rsak bo'ladi bundan tashqari hozirgi kunda mana piyodalar o'tish joylari tartibga solinyapti o'sha maktablarni oldida oh, hamma o'sha yo'l harakati qoidalari bo'yicha belgilangan tartibda yo'l yotiq chiziqlari sun'iy notekisliklar yo'l belgilari svetofor qurilmalari o'rnatilyapti bu ham hammasi sekin sekin haydovchilarimiz tomonidan o'sha yo'l harakati qoidalariga amal qilib boryapti tirbandlik qachon yuzaga kelmaydi tirbandlik e, haydovchilar yo'l harakati qoidalariga amal qilib madaniyat harakatlanish madaniyati talabiga rioya qilgandagina tirbandliklar yuzaga kelmaydi to'g'ri tirbandlik bor hamma davlatlarda megapolis davlatlarda tirbandlik bor bizlarda ham aholi soni kundan kun yildan yilga oshib boryapti xuddi shunday transport soni ham oshib boryapti mana bu sir emas bir yilda to'rt yuz mingga yaqin yangi transport vositalari qo'shilyapti hozir to'rt milliondan oshiq transport vositalari davlat ro'yxatidan o'tgan va avtomobil yo'llarimizda harakatlanyapti bu o'z uz o'zidan sekin sekin o'sha tirbandlik kelib le chiqilyaptimi lekin bu borada bizlar qarab turgani yo'q misol davlat tomonidan hamma yo'llar kengaytirilyapti yo'l yotiq chizzaqlari qo'shimcha yo'l belgilari e, yo'llar qurilyapti mana yaqindagina o'sha video selektorda ham aytib o'tdi estakadalar qurilishi kerakligi piyodalar boshqariladigan tugmali svetovorlar qurilishi kerakligi bo'yicha ham davlatimiz rahbari tomonidan topshiriq berildi bu bo'yicha ham hoirgi kunda ishchi guruhlar ishlayapti va ayni kunda zardor ikki oylik tadbirlar oyligi davom etayapti adashmasam <muchim> o'tgan hafta e'lon qilingan edi umuman bu oylik haqida batafsil ma'lumot bersangiz va nima ishlar qilinyapti nimalar nazarda tutilgan bu oylik doirasida rahmat mana man o'tgan haftadan boshlab o'sha toshkent shahrida piyodalar uchun xavfsiz harakatlanish sharoitini yaratish hamda o'sha yo'l infratuzilmasini yaxshilash borasida zarbdor ikki oylik tadbir e'lon qilindi bu zarbdor ikki oylik tadbiri nimadan iboratligini aytib o'taman toshkent shahrini ikki yuz ellikta tartibga solinmagan piyodalar o'tish joylariga chaqiruv tugmali ya'ni chaqiruv tugmali svetor qurilmalarini o'rnatish uh, bo'yicha uh, zardor ikki oylik e'lon qilindi bu bo'yicha hozirgi kunda uh, yo'l harakati xavfsizlik xizmatida tezkor shtab faoliyati yo'lga qo'yildi bundan tashqari uh, toshkent shaharning har bir tumanida alohida mobil guruhlar brigadalar tashkil etilgan va toshkent shahar yo'l harakati xavfsizlik xizmati va viloyatlarni maxsus ekspluatatsiya montaj bo'linmalari toshkent shaharga jalb qilingan va ular tomonidan hozirgi kunda o'sha toshkent shahrini barcha hududlaridagi o'sha aynan ikki yuz ellikta joyga o'rnatiladigan joylar xatlovdan o'tkazildi ko'rib chiqildi va misol tariqasida bitta ikkita tumanni aytib o'tadigan bo'lsam mirzo logbek tumanida misol uchun o'ttiz to'rtta joyga yunusobod tumanida o'ttizta olmazor tumaniga yigirma yettita chilonzor tumaniga yigirma ikkita eng kami misol uchun mana yangi hayot tumaniga o'n beshta shunaqa svetovor qurilmalar obyektlar o'rganib chiqildi va hozirgi kunda bu jadallik bilan ishlar amalga oshirilmayapti oshirilyapti ya'ni kim o'sha qazish ishlari yakunlandi hozirgi kunda beton quyish ishlari qazish beton quyish ishlari yakunlandi hozirgi kunda o'sha svetor qurilmalarini ustunlari deymiz ustunlari o'rnatilib svetor qurilmalarini o'sha joylashtirish ishlari amalga oshirilyapti yaqin kunlarda bosqichma bosqich bozgıç, bozgıç, kurulma, bu yerda reja berilgan reja topshiriqqa asosan bosqichma bosqich har bitta joyda shu svetor qurilmalari ishga tushiriladi bu tugmali qurilmalar degan nima qanday vazifa bajardi tugmali qurilmalar deganda misol <mysağlı> uchun haydovchilarga faqat yashil yonib turadi piyoda agar o'sha piyodalar <mysağlı> o'tish joyiga kelgan vaqtida tugmasini bossa piyodaga yashil yonadi haydovchiga qizil yonadi va piyoda yo'ldan xavfsiz harakatlanib o'tadi undan keyin tirbandlikni ham oldini olishga bu tirbandlikni oldini oladi chunki misol uchun tirbandlikni oldini oladi birinchidan ikkinchidan piyodalarimizni xavfsiz ko'chada harakatlanishini oldini oladi sababi misol uchun mana ko'pchiligimiz bilamiz piyodalar bilan bog'liq yo'l mm transport hodisasi -hmm. sodir bo'lyapti yoki qoidabuzarliklar ko'p uchrayapti nimaga piyodalarimizga sharoit yaratib berishimiz kerak piyodalarimiz bu ikki yuz ellikta joy maktablar oldida mahallalar oldida bozorlar oldiga yoki misol istirohat bog'lari oldiga piyodalar serqatnov o'tadigan joylarga aynan urganib chiqilib shu narsalar joriy qilinyaptiki bu haydovchilarimiz ham o'ylashi mumkin bu svetoforlarni o'rnatyapti ertaga tirbandlik yo'q tirbandlik bo'lmaydi haydovchilarga har doim yashil yonib turadi faqatgina piyoda o'sha joydan o'tayotgan vaqtida tugmanini bosadi o'zini belgilangan vaqtida piyodaga yashil yongandan keyin yo'lni kesib o'tadi hozir piyodalar mavzusi bejizga ochilmadi shundan <imdializasyon> kelib chiqib bermoqchi bo'lganimki bilamiz yo'llarda harakat xavfsizligini ta'minlashda o'sha ustuvorlik bu piyodalarga beriladi aynan ular o'sha o'z manzillariga xavfsiz eson omon yetib olishlari o'sha ular uchun alohida yo'laklar tashkil etilishi o'sha uh, piyodalar yo'lakchalari chorrahalarda o'rnatilishi asosiy uh, urg'u berilmoqda va bu borada qilinayotgan ishlar haqida uh, ma'lumot berib o'tsangiz xususan uh, adashmasam shu kunlarda diqqat piyoda tadbirlari ham davom etyapti aynan mana shu tadbirlar haqida umuman uh, fuqarolarni umuman piyodalarni xavfsizligini ta'minlashga qaratilgan qanday tadbirlarga tadbirlar bor <laughs> juda judayam to'g'ri ta'kidlab o'tdingiz hozirgi kunda yuqorida <laughs> aytib o'tdim o'sha statistik ma'lumotlarda ham umuman ijtimoiy tarmoqlarda ham ko'p ko'rishimiz mumkin o'sha piyodalar bilan bog'liq yo'l transport hodisalari sodir etilayotganligini yoki ko'pgina holatlarda o'sha piyodalarimiz belgilanmagan joydan yo'llarni kesib o'tishi natijasida yo'l transport hodisasiga uchrayapti bu nimaga piyodalarimiz 'shu yo'l harakati qoidalariga amal qilmasligi natijasida bunday hodisalar ko'ngilsiz hodisalar sodir bo'lyapti bunda o'sha ushbu hodisalarni oldini olish maqsadida respublikada joriy yilning o'n yettinchi oktyabr kunidan boshlab diqqat piyoda profilaktik tadbiri e'lon qilindi bu hozirgi kunda davom etibyapti kelinyapti ya'ni kim o'sha piyodalarimizni yo'llarda harakatlanish madaniyati ko'nikmalarini shakllantirish yo'l harakati qoidalariga rioya qilishlari bo'yicha targ'ibot tashviqot tushuntirishlari va reyd tadbirlari o'z navbatida o'tkazib kelinmoqda mana misol uchun ushbu tadbirga o'sha tadbir boshidan buyon ellik yetti mingdan ortiq ichki ishlar organlari jamoatchilik vakillari xususiy ta'lim tashkilotlari hokimiyat vakillari jalb qilingan bu juda yam katta ishchi guruh ishlayapti bu o'sha yo'llarda ko'chalarda faqatgina misol ijtimoiy tarmoqlarda chiqyapti misol uchun mana qo'yyapti jamoatchilik vakillari piyodalarga nisbatan choralar ko'rish boshlandi deb turib chora ko'rilyapti lekin bu faqat chora ko'rish bilan cheklanmayapti bizar o'sha korxonalarga tashkilotlarga mahallalarga umumta'lim maktablariga borib turib mana shu yuqorida aytib o'tilgan odamlar anaqalar tomonidan e, xodimlar tomonidan tushuntirish targ'ibot ishlari ham olib borilyapti va o'z navbatida o'sha yo'l harakati qoidasiga amal qilmagan piyodalarga nisbatan chora ko'rilyapti bu chunki piyodalarimizni misol uchun yo'l harakati qoidalarida belgilab qo'yilgan yo'l harakati qoidalarida piyodalar yo'lni kesib o'tayotgan vaqtida qaysi talablarga amal qilish kerakligi belgilangan keling eslatib o'tamiz eslatib o'tadigan bo'lsak mana piyodalarimiz o'n to'qqizinchi bandida yo'l harakati qoidalarini o'n to'qqizinchi bandida piyodalar uchun mo'ljallangan joydan o'tayotgan vaqtda ham telefondan quloqchinlardan foydalanish audio video mahsulotlar eshitish kitob jurnal o'qish gazeta jurnal yoki har xil gaijeslardan foydalanishi taqiqlanishi belgilab qo'yilgan lekin ko'pgina fuqarolarimiz piyodalarimiz mana bugun ham o'sha e, syomka tasvirga olish jarayonlarida ko'rib o'tdik o'sha chorsu savdo markazini oldida borganimizda o'zimni yo'limdan o'tyapmanku deb aytyapti lekin qo'lida telefon yoki qulog'iga quloqchin taqib olgan bu o'sha yaqinlashib kelayotgan transport vositasini ko'rmay qoladi yoki o'sha yo'l transport hodisasi sodir bo'ladi mana misol uchun agar raqamlarga to'xtaladigan bo'lsak tadbir boshidan buyon piyodalar tomonidan o'n besh ming olti yuzdan ortiq qoidabuzarlik sodir etgan piyodalar aniqlangan va ularga nisbatan ma'muriy bayonnomalar rasmiylashtirilgan bundan tashqari mana yo'lning belgilanmagan joydan kesib o'tgan 15 mingga yaqin piyoda aniqlandi va eng achinarlisi eng yomon tomonini bitta aytib o'taman mast holdagi 153 ta piyoda aniqlangan bu eng yomon narsa mast holda aniqlanishi qanday ko'p holatlarda o'sha mast holda yo'lni chetiga yotib olishi yoki o'sha yerda yotib uxlab qolishi oqibatida transport vositasi bilan uni bosib ketish holatlari mana shu bir yuz ellik uchta mast holda piyodalar aniqlanib ularga nisbatan ham belgilangan tartibda choralar ko'rilyapti mana e, e, respublika bo'yicha aytib o'tadigan bo'lsam bu hozir yuqorida aytib o'tgan raqamlarim o'sha o'n yettinchi oktyabrdan shu davrgaha bo'ladigan bo'lsa lekin to'qqiz oy davomida bir yuz to'qson to'rt ming besh yuz sakson beshta piyodaga nisbatan ma'muriy bayonnomalar rasmiylashtirilgan endi odiljon bitta narsani aytib o'tishim kerak o'sha piyodalarimiz ham bilmasligi mumkin piyodalarimizga ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning bir yuz o'ttiz sakkizinchi bandiga asosan jarima jazolari belgilab berilgan bu o'sha bazaviy hisoblash miqdorining uchdan bir qismi miqdorida jarima jazosi mavjud albatta aytish kerakki yo'l harakati xavfsizligini ta'minlash nafaqat bu ma'lum bir organ vakolatli organ balki bu fuqarolarning ya'ni yo'l harakati ishtirokchilarining ham bevosita mas'uliyat yo'l harakati ishtirokchilariga ham bevosita ma's'uliyat yuklaydi bu nafaqat avtomobil egalari shu haydovchilar balki shu yo'llarda harakatlanayotgan piyodalar uchun ham aynan yo'l qoidalariga amal qilsangiz bu avvalo o'zingizning hayotingiz uchun xavfsizligini ta'minlagan bo'lar edingiz ko'ryapmiz yo'llarda shu yo'llarni kesib o'sha o'tish o'tish oqibatida o'sha nima deydi qoida buzilishi oqibatida o'lim holatlari avariya holatlari turli xil holatlar bo'lyapti albatta bu uchun mas'uliyat avvalo shaxsiy insonning o'ziga bevosita qaratilgan umuman bu borada ishlar davom etyapti uning amaliy natijalarini hozir ko'ryapmiz lekin hali oldinda qilinishi kerak bo'lgan ishlar bor buni ham e'tirof etishimiz kerak ta'kidlashimiz kerak bugungi studiyaga tashrifingiz va bizga bergan ma'lumotlaringiz uchun o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz eslatib o'tamiz bugun biz bilan suhbatda ichki ishlar vazirligi jamoat xavfsizligi departamenti yo'l harakati xavfsizligi xizmati axborot xizmati boshlig'i azizxon murodov bo'ldilar biz esa siz bilan xayrlashamiz dasturlarimiz esa davom -um etadi salomat bo'ling rahmat